Albatta, juda katta qochqinlarni qabul qildi. Hatto boshqa davlatlardagi qochqinlarga ham yordam ko'rsatib turibdi. Bu Suriya emas. Mana bu Rohingya musulmonlarini qochoqlar lagerini qilishlik yoki Bangladesh hukumatiga shularni o'z panohiga olishligi uchun juda katta moliyaviy yordamlar berishlik va oxirgi kunlardagi Saudiyada bo'lgan ishlar, o'sha Jamol Qoshiqchiga bo'layotgan o'sha ishlar, buni o'sha haqiqatini butun dunyoga ko'rsatib berishlik, o'sha insonni huquqi, bitta insonni qadri, bitta behuda to'kilgan qonni qiymatini butun dunyoga ko'rsatib qo'ydi. Hozir Tramp ham, boshqa prezidentlar ham bu odamni orqasida hammasi. Men Gulen to'g'risida gapirmoqchi emasman. U to'g'rimi, noto'g'rimi buni o'zlari bilishadi. Lekin umuman muxolifatni yo'q qilishga, butunlay mamlakat tizimini ontarib, rahbariyatni yo'q qilib, inqilob qilishga bo'lgan harakatini boshqa prezidentlar ham xuddi shunday baholagan bo'lardi. Ularni ildizini qirqardi va kelajakda bo'ladigan xavf-xatarini oldini olgan bo'lardi deb o'ylayman.